Azal-azaldan Buxoro o'zining boy tarixi, nodir hunarmandchilik buyumlari, meroslari bilan kishini o'ziga maftun etib kelgan. Temirchilik, nafis kashtachilik va do'stlik kabi qo'l ishlari barchaning hayratiga sabab bo'lgan. Ota-bobolarimiz tomonidan yaratilgan naqshinkor bejirim qo'l asarlari hatto xorijiy mehmonlarni ham befarq qoldirmaydi. Endilikda mazkur yaratuvchanlikni Buxoro farzandlari ham davom ettirmoqda. Xalqimizda bir yigitga 40 hunar ham oz degan naql bor, ammo bu faqat yigitlarga xos emas. Qahramonimiz Zarnigor Boqiyeva ham bir emas, ko'pgina hunar turlari egasi. Men ilk marotaba o'z ishimni rasomchilik hunari bilan boshlaganman. Rasomchilikdan keyin kashtachilik hunarini o'rgandim. Hozirda men milliy qo'g'irchoqlar hunari bilan shug'ullanayapman. 5 yil bo'ldi shug'ullanayotganimga. Yosh iste'dod egasining bu kabi milliy ruhdagi qo'g'irchoqlar yasashining asosiy sababi esa milliy qo'g'irchoqlarni yasashimga asosiy sabab o'zimizni ukalarimiz, singiljonlarimiz, aynan chet el barbichet el o'yinchoqlaridan emas, o'zimizni milliy ruhdagi qahramonlar siymosi aks ettirilgan qo'g'irchoqlarni o'ynab katta bo'lsin degan maqsadda yasayman. Zarnigor yana bir hunar turini o'rganishga bel bog'ladi. Mana bunday milliy liboslarga o'zbekona jilo baxsh etadigan bu kabi milliy taqinchoqlar do'stlarning ham hayratiga sabab bo'lmoqda. Yoshligidan san'atga qiziqib, san'at chay do'sti bo'lgan dugonam doimo o'z ijodida yangiliklar olib boradi. Misol uchun qulog'imdagi ziraklar ham u tomonidan yaratilgan. Bunday milliy naqshlar tushirilgan ziraklar faqat o'zbek qizlariga emas, balki xorijdan keladigan mehmonlarimizni ham qalbida iliqlik uyg'otishi tabiiy. Qolaversa, mana bu planshetga tushirilgan naqshlar ham Zarnigor tomonidan yaratilgandi. Bu naqshlarni ko'rib, o'zimizni milliyligimizga bo'lgan muhabbatimizni oshishi tabiiydi. Zarnigordagi bu iste'dod uni ko'pgina yurt kelajagi, tashabbus kabi qator ko'rik tanlovlarda qatnashib, munosib o'rinlar sohibasi bo'lishda sabab bo'ldi. Zarnigor yosh bo'lishiga qaramasdan juda ko'plab yutuqlarga erishgan shogirdlarimdan. U bugunda landshaft dizayni bo'yicha yana bir loyiha ustida ishlamoqda. Bu loyiha juda murakkab va ko'p mehnat talab etadi. Qahramonimiz landshaft dizayni bo'yicha ko'pgina tanlovlarda ham qatnashib kelmoqda. Kamolat yoshlar ijtimoiy harakati tomonidan o'tkazilib kelayotgan yurt kelajagi tanlovida men landshaft dizayn bilan viloyat bosqichida birinchi o'rin g'oliblikni qo'lga kiritdim va respublika bosqichi uchun hozirda yangi loyiha ustida ishlayapman. Ijodkor tengdoshimiz kelgusidagi asarlarni yaratishida yurtimiz manzillari, qadimiy shaharlardan ilhom olib, noyob ijodiy namunalarni yaratadi. Gulbahor Jumayeva, Abdulla Rajabov Buxorodan tayyorlandi.